Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisida aholini shovqinning zararli ta'siridan himoya qilish to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Qonun loyihasi bilan fuqarolarning osoyishtaligi va normal dam olishini buzadigan harakatlarning qat'iy ro'yxati tasdiqlanmoqda. Shuningdek, fuqarolarning osoyishtaligi va normal dam olishini buzishga yo'l qo'yilmaydigan vaqtlar oralig'i belgilanmoqda. Ya'ni, tungi vaqtda sutkaning soat 23:00 dan 6:00 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida, shuningdek, dam olish kunlari va qonunchilik bilan belgilangan ishlanmaydigan bayram kunlari soat 22:00 dan 9:00 gacha vaqt oralig'ida fuqarolarning osoyishtaligi va normal dam olishini buzganligi uchun ma'muriy javobgarlikni kuchaytirish taklif etilmoqda. Bunga ko'ra fuqarolarning bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravaridan 5 baravarigacha, mansabdor shaxslarga esa 10 baravaridan 15 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'lishi belgilab qo'yilmoqda. Amalda mazkur huquqbuzarliklar uchun jarimalar miqdori fuqarolarga 113 ming so'm, mansabdor shaxslarga esa 113 ming so'mdan 226 ming so'mgacha bo'lgan miqdorni tashkil etadi. Etish joizki, bugungi kunda urbanizatsiya darajasini kuchayishi, sanoatni rivojlanishi yoki bo'lmasam transportni ko'payishi buning natijasida shovqinni aholining salomatligiga salbiy ta'siri ortib borayotganligini ko'rishimiz mumkin. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumotiga ko'ra, shu shovqinni zararli ta'siri natijasida inson salomatligiga juda katta salbiy ta'siri va buning natijasida insonni o'sha bosh miyasida o'zgarishlar, ruhiyatida o'zgarishlar kelib chiqishi, bundan tashqari o'sha eng og'ir bo'lgan karlik kasalligi ortib borayotganligini aytib o'tishgan. Endi aytish joizki, shu aholining normal hayoti uchun shovqinlarni tartibga soluvchi yagona huquqiy hujjat mavjud emasligi yoki bo'lmasa o'sha shovqinni zararli ta'sirini me'yorlarni nazarda tutuvchi qat'iy talablar belgilanmaganligi mazkur sohada muammolarni keltirib chiqarayotganligini ko'rib turibmiz. Bundan tashqari, o'sha qonunchilikda inson salomatligi uchun zarar keltiruvchi va ruxsat etilgan darajada yuqori bo'lgan shovqinlarni keltirib chiqayotgan obyektlarni javobgarlikka tortish masalalari ham to'liq va aniq belgilanmagan. Natijada esa zararli va shovqinli holatlarni tartibga solish qiyinlashmoqda hamda o'sha aholini orasida mazkur holatlar yuzasida shikoyatlarni ortib borayotganligi yoki bo'lmasam aholini haqli e'tirozlari kelib chiqayotganligini ham ko'rishimiz mumkin. Bu qonun loyihasini qabul qilinishi birinchi navbatda shu aholiga qulay atrof muhitni yaratish, ularni salomatligi va osoyishtaligini har taraflama to'liq tartibga solish bo'yicha samarali huquqiy mexanizm yaratiladi. Yana bir bu qonunni asosiy tomoni bunda shu fuqarolarni umuman tashkilotlar, korxonalar, muassasalar, jamoat tashkilotlarini shovqinning zararli ta'siridan himoya qilish bo'yicha bu sohadagi faoliyatlarni huquqiy jihatdan tartibga soladi. Bu qonun loyihasida sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasini vakolatli organ sifatida e'tirof etilayotganligi va bu vakolatli organga bir qator vazifalar belgilab berilayotganligi ham bu qonun loyihasiga kiritilgan. Bundan tashqari qonun loyihasida fuqarolarning osoyishtaligi va normal dam olishlarini buzadigan harakatlarning qat'iy ro'yxati tasdiqlanib berilmoqda. Bundan tashqari qonun loyihasida fuqarolarning osoyishtaligi va normal dam olishini buzishga yo'l qo'ymaydigan vaqt oralig'i belgilab berilmoqda. Bunda sutkaning soat 23:00 dan ertalabki soat 6:00 gacha vaqt oralig'i, bayram kunlari, dam olish kunlari, qonuniy belgilab berilgan kunlar, bayram kunlarida esa 22:00 dan ertalabki 9:00 gacha vaqt oralig'i belgilab berilmoqda.
Eng asosiysi bunday huquqbuzarliklar, demak, atrof muhitga shovqin orqali zarar ko'rsatilayotgan fuqarolarga yoki bo'lmasam tashkilotlarga kompensatsiya to'lovlarini undirish ham nazarda tutilmoqda. Yana bir yangilik, amaldagi qonunchilikda bunday huquqbuzarlik, demakki, insonlarga zarar keltiradigan, normadan ortiq shovqin keltiradigan huquqbuzarliklar uchun fuqarolar uchun bazaviy hisoblash miqdorini 3dan 1 qismidan bir qismi miqdorida jarima qo'llangan bo'lsa, endi bu jarimalar fuqarolar uchun 3 baravardan 5 baravargacha, mansabdor shaxslariga esa 10 baravardan 15 baravargacha miqdorda jarima solishga sabab bo'lmoqda. Bundan tashqari, xuddi shunday huquqbuzarlik ma'muriy jazo chorasi qo'llansa 1 yil davomida, demak, fuqarolarga 5 baravardan 7 baravargacha, mansabdor shaxslarga esa 15 baravardan 20 baravargacha jarima qo'llanmoqda. Yana bir qonun loyihasi bilan o'sha transport vositalari va qurilmalarni respublika hududida amal qilingan shovqin ta'siri bilan normalar yana shuni aytib o'tish kerakki, o'sha transport vositalari va qurilmalarni respublika hududida amal qilingan shovqinning ta'sir qilish normalardan oshgan taqdirda ushbu respublika hududidan olib kirishga yo'l qo'yilmasligi belgilab berilmoqda. Yana bir yangilikni bu qonun loyihasida kiritilayotgan yana bir yangilik bu hududlarning o'ziga xos xususiyatlarini hisobga olgan holda vakolatli organlar tomonidan shovqinni zararli ta'sirini baholash masalasi, yana o'sha loyihalashtirish va qurilishlar xaritalarini belgilash ko'zda tutilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, ushbu qonun loyihasini qabul qilinishi atrof muhitga bo'layotgan shovqinni oldini olish, fuqarolarni sog'lig'iga salbiy ta'sir ko'rsatish, ko'rsatilayotgan shovqin normalarini tartibga solish ko'zda tutilyapti va bu esa o'sha aholini salomatligi, fuqarolarning salomatligiga o'zini ijobiy natijasini ko'rsatishini aytish joiz bo'ladi. Deputatlarning ta'kidlashicha, qonun loyihasining qabul qilinishi mamlakatda aholining qulay tabiiy muhitda hayot kechirishi uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish, ularning salomatligi va osoyishtaligini har qanday zararli shovqinlar ta'siridan himoya qilish borasida samarali huquqiy mexanizmlarni yaratishga xizmat qiladi. Majlisda qonun loyihasi deputatlar tomonidan birinchi o'qishda qabul qilindi.